Hakem Jasurxon ana Tayson! Ana Ixtiyor polvon mahkammi? Lekin Zayna Gahlarov Zayni Shifrning braseti bilan Tayson polvon mahkammi? Endi yuqori Avtomobil Shentra! Avtomobil Shentra! Ana Tayson! Mahkammi? Ana Tayson mahkam, mahkam, mahkam! Yordi. Tayson polvon avtomobili Gentra omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Yigit katta tadbirkor mashg'ulot Zaynidin aka Hilolov Zayni Shifrning Eldor kelsin. Eldor Otvos kelsin. Eldor Otvos kelsin, omon bo'lsin. Pastorxon Nayman Shohruxboy akamizning Dagestonidan o'lik katta tadbirkor mashg'ulot Jonboy sement zavod rahbari, O'lik Chipir zavod rahbari katta tadbirkor Zaynidin aka Hilolovning o'rtoqsiga mashhur bo'lgan Braslet nomlari bilan Tayson polvon qarsaylar! Tabrik. Omon bo'lsin. Yuqori murrimizga Sindirim yerikining solimiga Tayson polvon Uygut Zaynidin aka Hilolov Zayni Shifrning brasleti bilan omon bo'lsin. Tayson polvonga nasib etdi avtomobil Gentra $100.